Xayrli kun, aziz kuzatuvchilar. Mana bugun наличие da bor tovarlarni sizlarga ko'rsatib o'tmoqchiman. Mana bu ko'z kremimiz kollagenlik и serumidan. Bu ko'z atrofidagi qorayishlar hamda charchoq hissi, ajinlarga qarshi kurashadi. Bu narxi 160 ming so'mdan. Bundan ikki dona qolgan. Kecha barcha tovarlarni, zakazlarni yetkazib berganmiz egalariga. Bundan bo'lsa bittagina Aknon kremdan bir dona qolgan. Bu Aknon krem угри ni chiqqandan keyin ustiga o'ziga surtasiz. Угри ni iz qoldirmasdan yo'qotib beradi. Yuzingizda hech qanaqa iz, dog' qoldirmasdan угри larga qarshi kurashadi. Bu Roxis brendidan, bu ham Koreyaning Roxis brendi asosida chiqarilgan, bolalar uchun ishlab chiqarilgan. Buni butun oilaviy ishlatish mumkin. O'zi butun oilaga tavsiya qilingan. Bu yuzdagi yallig'lanish, qishda yuz xushlab qolishi yoki qurib qolishini oldini oladi va himoya qiladi. Terini qurishi, sezgir bo'lsa, teri sezgir bo'lib qolsa va teri baryerini himoya qiladi bu kremimiz. Buni men o'zim farzandlarimga va o'zim ishlataman oilaviy. Shuning uchun bundan zapas qilib olib keltirganman. Chunki o'zimni yuzim ta'sirchan yuz bo'lgani uchun bundan menga har doim men bundan ishlatib yuraman. Buni narxi 130 ming so'm. Bu o'zi terlashga qarshi, terlash, noxush hidlarga qarshi internetda отзыв lari bor, ko'rish.